Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, hammaga xayrli kun. Mana bugungi videomizda yana yangilik. Hozirda bilasizlar, biz baliq ovi do'konlariga chuvalchang yetkazib beramiz. Endi bizda chuvalchanglarimiz Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari nisbatan kichikroq bo'lganligi uchun hozir dendrobena chuvalchanglarini navidan yetkizdirib keldik va zakazlarga binoan yetishtiryapmiz. Mana dendrobena qanaqa bo'ladi? Nisbatan kattaroq. Oddiy Kaliforniya chuvalchangidan nisbatan kattaroq. Uzunlari ham bor. Mana rosa katta bo'lar ekan bular. Baliq ovi do'konlariga kattaroq chuvalchanglarni ham yetishtirishni boshladik. Agarda sizni o'sha qarmoq, baliq ovi buyumlari sotadigan do'koningiz bo'lsa, zakaz qilsangiz, sizga mana xurak uchun yetkazib beramiz. Ko'rinadi kattaligini. Ha, semizligi dahshat. Mana Kaliforniya chuvalchagidan ancha farqi bor. Videolarda buna qanaqa farqi borligi va yonma-yonqa video qilamiz. Aziz obunachilar, YouTube kuzatuvchilari. Mana endi dendrobenani ham boqishni boshladik. Bir tomonda Kaliforniya chuvalchanglari, bu tomonda dendrobena chuvalchanglari. Aziz YouTube kuzatuvchilar, like basib obuna bo'lishni unutmang, biz bilan bo'ling. Biogomus haqidagi eng so'nggi ma'lumotlar va shu sohaga da eng so'nggi yangiliklar bo'ladi. Aytganchalik, bizni kuzatib borayotganlar 70% obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar ekan. Obuna bo'lib qo'yasizlar. Like basib obuna bo'lib qo'yasizlar.